Assalomu alaykum, hammaga kanalimga xush kelibsiz. Bugun men afganski Napoleon tortini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Bu tortni obunachilar tomonidan ko'p marta so'raldi. Birinchi bo'lib qiladigan ishimiz un bilan razrixlitel, ya'ni qavartma ikkalasini yaxshilab elakdan o'tkazib olamiz. Keyin sovuq sariyog' yoki margarin un bilan qirg'ichdan chiqazib qorishtirib olishimiz kerak ikkalasini. To'liq retsept videoning tagida yozilgan so'raganlar uchun. Mana chiqazib bo'ldik. Endi ikkalasini yaxshilab aralashtirib olamiz un bilan. Mana shu holatda bo'ladi. Endi tuxum sarig'i, 5 ta tuxum sarig'ini oqidan ajratib olamiz. Unli massamizga sarig'ini solamiz hammasini. Tuxum sarig'ini solib oldik. Endi smetana soldim. Hammasini yaxshilab aralashtirib, yumshoq xamir qilib olamiz. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Juda ham yumshoq, juda ham mayin xamir bo'ladi. Mana ko'rsatib o'tganimdek. Endi buni 4 ta bo'lakka bo'lib, xohlaganlar 2 ta bo'lakka bo'lishlari ham mumkin. Zuvalachala qilib olamiz. Yarim soat sovutgichga, ya'ni xalidinlikka turadi. Dam oldirishga qo'yib qo'yamiz ustini yopib. Ungacha ichiga solinadigan benzin tayyorlab olamiz. Boyagi tuxum oqi, ajratilgan tuxum oqini yaxshilab ko'pirtirib olamiz shakar bilan. Yaxshi ko'pirib chiqqandan keyin shakarimiz oz-ozdan solib, qattiq benzin holiga kelgunicha ko'pirtirib olamiz. Videom tezlashtirilgan, shunisiga ham ahamiyat bering. Bunaqa tez vaqtda ko'pirib chiqmaydi o'zi. Shakar hammasini sovib bo'lgandan keyin, shakar to erib ketgunigacha ko'pirtirishimiz kerak bo'ladi. Bu ko'rsatganim vanilin pastasi, buni o'rniga oddiy vanilin ishlatishimiz ham mumkin. Mana yaxshilab ko'pirtirib oldik. Xuddi shu holatda, qattiq holatda bo'ladi. Endi bunga maydalangan yong'oq solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Ehtiyot bo'lib aralashtirish kerak, juda ham qattiq emas, chunki bir pasda bezaklarimiz cho'kib qolishi mumkin. Shuning uchun yengil-yengil aralashtirib olish kerak. Mana men aralashtirib bo'ldim. Xuddi shu holatda bo'ladi. Endi xamirimiz damo bo'ldi, oradan yarim soat vaqt o'tdi. Hammasini olib, bittadan xuddi shunaqa qilib, juva bilan yuqa qilib yoyib chiqamiz. Mana qanchalik qalin yuqaligini ko'rsatib o'tdim. Pishiriq qog'ozga qo'yib, patnislarimizga joylashtirib olamiz. Ustiga bezaklarimizni teng qilib, hammasiga teng miqdorda sop chiqamiz. Men ikkalasini bir vaqtni o'zida pishirdim. Bezaklarimiz xamirimiz to'liq yopmasligi kerak, chunki pishganda yana ham yoyilib ketadi bular. Qizigan duxovkaga 160 gradusda qo'yamiz. 1 soat davomida pishib chiqadi. Mana ikkalasini bir vaqtda qo'ydim, lekin alohida-alohida pishirilsa yana ham yaxshiroq bo'ladi, ko'tarilib chiqadi. Menda vaqtim kam uchun ikkalasini bir vaqtda pishirdim. Tayyor bo'ldi, endi xuddi shunaqa aylana, men qozonni qopqog'ini ishlatdim, tarelkami nima bo'lsa ham yordamida kesib olamiz. Hammasini bir xil qilib, dumaloq qilib, ortiqcha chetidagi ortiqcha joylarini olib olamiz. Endi krem tayyorlab olamiz. Sariyog'li krem. Xona haroratida yumshatilgan sariyog' bilan zug'ishonli malaka ishlatdim. O'zi aslida varyonli malaka solinishi kerak edi. Menda yo'q uchun zug'ishonli malaka ishlatdim. Ikkalasini yaxshilab 2-3 minut davomida ko'pirtirib olamiz. Oppoq bo'lgunicha. Shu bilan kremimiz tayyor bo'ladi bir pasda. Juda ham oson krem. Mana shu holatda. Korjlarimiz ham tayyor. Endi tortimiz qo'yadigan idishimizga ozgina krem surib olib, hammasini bitta-bitta krem bilan terib chiqamiz korjlarimizni. Men kremini sal kamroq surdim. Juda ham o'tkir bo'lib ketmasligi uchun. Xohlaganlar ko'proq surishlari ham mumkin.
oxirgi korshimiz teskarisini qo'yamiz, ustilari tekis bo'lib chiqishi uchun. Ustiga ham chetlariga ham krem surib yaxshilab yopib chiqamiz. Shu bilan tortimiz tayyor bo'ladi. Ustini qanaqa bezatish hammaning o'zini xohishiga ko'ra, fantaziyasiga qarab bo'ladi. Oddiygina shokoladni eritib bezab oldim. Keyin atroflariga boyagi chetidan ortib qolgan, qirqib olgan korjlarimiz maydalab, blenderda maydalab chetlariga qo'yib chiqdim. Tortimiz tayyor bo'lgandan keyin xalatinlikka qo'yib qo'yamiz. Qancha ko'p vaqt tursa, shuncha yaxshi, mazasi yaxshi bo'ladi. Tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Juda ham mazali bo'ladi. Menimcha, ko'pchilikka yoqsa kerak buni mazasi. Men ko'p kutkizmadim, chunki videoni chiqarishim uchun kesib birdan ko'rsatdim. Hammaga yoqimli ishtaha, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Like bosishni ham unutmang. Keyingi videolarimda ko'rishguncha omon bo'ling.